Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarim, sog' omonmisizlar? Bugungi vlogimda sizlar bilan juda ham mazali va do'mboqqa yumshoqqina chiqadigan bulichka qilishni o'rgatmoqchiman. Buning uchun bizga kerak bo'ladigan masalliqlar: tuz, tuzni yarim choy qoshiq, 2 katta osh qoshiqda drojan, 200 gram sariyog', ya'ni margarin, 500 litr sut. Albatta undan foydalanamiz. Oppoqroq, yaxshiroq birinchi sort un bo'lishi kerak. Chunki bulichkalarimiz shunda ishi chiroyli bo'lib chiqadi. Un elangan, oldin elab tayyorlab olganman va albatta shakar. Lekin ko'pchilik bulichka qilishganda shakardan foydalanishmaydi, lekin har doim shakardan foydalanmaydi, chunki farzandlarimiz shirinroq bulichkani yoqtirishadi. Demak, boshladik. Birinchi bo'lib bir chimdim tuz olamiz. Keyin esa droja 2 qoshiq. Buni orasiga esa margarinimizni eritib olamiz. Qizim eritib bering. Sutni solamiz. Mana margarinni ham eritib oldik va bu orada shakarni solamiz. Yaxshilab tozalab solib, yaxshilab shakarni ham eritib olamiz. Margarinni ham solamiz. Mana unni ham solib oldik va yaxshilab qo'lga yopishtiramiz. Yumshoqqina xamir qilib olamiz. Mana xamirimizni yumshoq tayyor holatga keltirib oldik. Endi buni yaxshilab yumshlab olamiz. Shunaqa yumshoq xamir bo'lishi kerak. Shunda bulichkamiz juda ham do'mboqqina bo'lib ko'tarilib chiqadi. Biz ham tayyor yumshoqqina xamir. Endi buni strech qog'ozda strechlab 40 minutga oshib chiqqunicha, ya'ni ko'tarib chiqquncha tindirishga qo'yib qo'yamiz. Xamirimizni strechlab oldik. Endi buni 40 minut yoki 1 soatga tindirishga qo'yamiz. Keyin esilardan chiqqansa issiq joyda. Bulichkalarimizni to'g'ri shaklga keltirib olib, 20 minutga dam olishga ustini yopib qo'yamiz va bu orada nachinkalarimiz. Uyda bor masalliqlardan foydalandim. Yong'oqli mag'izi va sug'ushonka kuydirilgandi. Ikkalasini aralashtirib, nachinka tayyorlaymiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Nimamiz tayyor. Nachinkamiz tayyor. Endi 20 minutcha, yarim soatcha dam olgandan so'ng buni solib pechga yuboramiz. Dam olgan bulichkalarimizni yog'lab qo'limiz bilan yosagan bo'laveradi. Shu shaklda yoyib mashg'ulotda kesib nachinkadan solib shu shaklda o'rab olamiz va bir-biriga yaqin qilib qo'yib chiqamiz. Qolgan bulichkalarimizni ham shu shaklda nachinkalar solib o'rab misga joylab olamiz. Bulichkalarimizni ustiga tuxum sarig'ini solib olamiz. Yanada yaltirab chiroyli bo'lib chiqadi. Tayyor bo'lgan bulichkalarimizni 180 gradusga 30-35 minutga pishirib olishga qo'yamiz. Bulichkalarimiz ham tayyor bo'ldi. Pechdan olishdan yodimdan chiqaribman videoga olishni. Mana sizlar ham qilib ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Juda ham yumshoq. Ichilari ham